Oltin to'p uchun 3ta favorit nomladim. Yevropa Chempionlar Ligasida eng yaxshi dribling ustalari kim? Real futbolchisi terma jamoasida jarohat oldi. Real va Juventus o'zaro futbolchi almashishi mumkin. Assalomu alaykum. Real Madrid oilasi Qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan biz shu yerdamiz. Oltin to'p uchun 3ta favorit nomi ma'lum bo'ldi. Tez orada France Football nashri ilgari nomlari aytilgan 30 ta nomzoddan biriga oltin to'p mukofotini topshiradi. Lukubi xabarga ko'ra, ayni paytda oltin to'p uchun favoritda argentinalik hujumchi Lionel Messi, polshalik hujumchi Robert Lewandowski va Fransiya hujumchisi Karim Benzemalar bo'lib turibdi. Kalendar yilining eng yaxshi futbolchisi 5-dekabr kuni Parijda aniqlanadi. Futbol ko'rib pulshash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100%lik bonuslar super kishpiklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'liga kommentariyada. Chempionlar Ligasida joriy mavsumning eng yaxshi dribling ustalari e'lon qilindi. UEFA joriy mavsumda Chempionlar Ligasi guruh bosqichida eng ko'p dribling ishlatgan futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Real yarim himoyasi Vinicius Junior bu borada eng yaxshi natija qayd etmoqda. Braziliyalik futbolchi Chempionlar Ligasining 2ta bahsida raqiblarini 16 marta muvaffaqiyatli aldab o'tgan. Ikkinchi pog'onada Neymar 13ta aldab o'tish bilan va Bavariya yarim himoyasi Jamal Musiala 12ta aldab o'tish bilan kuchli uchlikni yakunlab berdi. Real futbolchisi terma jamoasi safida jarohat oldi. Real va Braziliya terma jamoasi himoyachisi Eder Militao 2022 yil jahon chempionatiga saralash o'yinlari oxirigacha yakunlay olmadi. Qirollik klubi futbolchisi bel og'rig'i tufayli o'yinni tugashidan 20 daqiqa oldin maydonni tark etishga majbur bo'ldi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, jarohat jiddiy emas, lekin futbolchi qo'shimcha tibbiy ko'rikdan o'tishi kerak bo'ladi. Real va Juventus o'zaro futbolchi almashishi mumkin. Ispaniyaning Real va Italiyaning Juventus klublari futbolchi almashishi mumkin. Madrid klubi yarim himoyachisi Adrien Rabiotga, turinliklar esa Daniel Ceballosga qiziqish bildirmoqda. Ikkala murabbiy ham bu almashishni ma'qul ko'radi. Massimiliano Allegri fransuzning Turindagi o'yinlardan norozi va uni Real futbolchisiga almashtirishga tayyor. Carlo Ancelotti Evertonga murabbiylik qilayotganda Rabiotni o'z jamoasiga ko'rishni xohlagan. Murabbiy endi uni Realga taklif qilmoqchi. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Hala Madrid, olg'a Madrid.